Johorli bor, johorli. Ulan man bolan qara. O'rtoq, bu bola Turkiyada johor sotar ekan. Krassavchikligi uchun qizlar kelib rasmga, videoga tushyapti-yu, keyin johorlarni sotyapti bu. Marketing. San ham krassavchiksan-u. Bitta kulgin shu boladaka. Mayli, kulmasang ham o'rtoq krassavchiksan-u, bitta stil qilamiz. Ko'nglim sezyapti, qaysidir video topga chiqib ketadi, keyin o johorlar qiroli bo'lamiz, sotamiz. G'ulom kimsa johorlar qiroli deydi. Mana, krassavchik. Kulma faqat, xo'pmi? Qara, qizlar keladi-yu, romantichniy qaraydi. Kulma. Kulma. Ha, zo'r. Zo'r, давай. Bitta johori berib yuboring. Ne qizimga qarayapsan? Aka, o'zining yaspasi, to'g'rimi g'ulom? Ha, to'g'ri. Men bu yerdaman. Ko'zni tez-tez qilib ber. Aka, ko'rdingiz? Sho'rroq qilib beringlar. Yaxshi qiz, rasmga tusha olmaysizmi men bola bilan? Fu, nimasi bilan tushaman buni? Voy. Ertaga ko'tarilib ketadi, yalinib yurasiz. Boray, damin olay. Mayli, boshqasi keladi. O, ana shu davay. Romantik, ha. Nima unaqa qarayapsan? Xezalay johori qilib ber bitta. Bolaga ne unaqa qarayapsan? Ya aka.